İnsoniyat tabii afetlerden himoyalanmagan. Ular ko'pincha kutilmaganda ro'y beradi. Tabii afetler vaqtida to'g'ri harakatlanish talofatlarni, tan jarohati olish xavfini keskin kamaytiradi. Juda ham to'g'ri aytdingiz. Hozirda olimlar oldida turgan eng katta vazifa bu yer silkinishlarida imkon boricha oldinroq aniqlash va aholini bundan ogoh qilishdan iborat. Xo'sh, bunday paytda biz qanday yo'l tutishimiz kerak? Yer silkinishi holatlarini erta aniqlash va aholini ogohlantirish borasida Favqulodda vaziyatlar vazirligining Seysmo prognostika monitoring respublika markazi tomonidan qanday ishlar amalga oshirilyapti? Ayni daqiqalarda markazda bo'lib turgan bugungi ko'rsatuvimiz muallifi Faxriddin Samadov Favqulodda vaziyatlar vazirligi Seysmo prognostika monitoring respublika markazi boshlig'i Qahramon Qo'chqorov bilan suhbatlashishga tayyor bo'lib turibdi. Hozir jonli efirda biz ular bilan bog'lanishga harakat qilamiz. Marhamat Faxriddin aka, navbat sizga. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum studiya va dasturimizni e'tibor bilan tomosha qilayotgan aziz muxlislar, ayni daqiqada teletasvirchimiz Nurmanjon Ulamov bilan Favqulodda vaziyatlar vazirligi seysma prognostik monitoring respublika markazidamiz va aynan mana shu joyda ko'rib bo'layotganingizdek, mutaxassislar tabiatdagi har bir o'zgarishni diqqat bilan kuzatib borishadi va monitoring qilishadi. Xo'sh, bugun juda ko'pchilikni bitta savol qiziqtiradi. Ham bo'lsa, tabiiy ofatlar ro'y berganda, aytaylik, zilzila ro'y berish oldidan ma'lum vaqt aholini ogohlantirish mumkinmi? Xo'sh, aynan mana shu yo'nalishda soha mutaxassislari qanday ishlarni amalga oshirishgan? Xuddi mana shu savol bilan biz hozir Qahramon akaga murojaat qilamiz. Qahramon aka, ko'rdik, guvoh bo'ldik, mana bu yerda bir qator o'sha izlanishlar olib borilyapti, monitoringlar qilinyapti. Xo'sh, aynan yuqorida men aytgan savol o'sha yer silkinishi sodir bo'lish oldidan aholini ogohlantirish borasida qanday ishlarni amalga oshiryapsiz? Assalomu alaykum. Hammamizga ma'lum, zilzila bu tabiiy ofatlarda ichida eng ko'p zarar keltiradigan tabiiy ofat hisoblanadi. Ya'ni bir qancha soniyalar ichida juda katta talofatlar, regional ko'lamdagi talofatlar sodir bo'ladi. Zilzilani bugungi kunda prognoz qilish hozirgi texnologiyalar, ilm fan yutug'i bilan bu mumkin emas. Sababi hali ilm fan u darajaga yetib bormadi. Lekin hozirgi zamonaviy texnologiyalar, zamonaviy yondashuvlar, demak, zilzila sodir bo'lgandan keyin uni bir necha demak, ma'lum bir obyektga yetib kelguncha bo'lgan narsalarni hisoblashga, ya'ni soniyalar haqida gap ketyapti. Demak, biz ham hozirda shu respublikada erta ogohlantirish tizimini ishga tushirish bo'yicha ishlayapmiz. Bu bo'yicha respublikada 45 ta seismik stansiyalarimiz bor. Bular hammasi internetga ulangan, ya'ni onlayn rejimda monitoring qilinyapti. Lekin bu 45 ta stansiya erta ogohlantirish tizimini ishga tushirish uchun yetarli darajada emas. Shuning uchun belgilab berishdiki, mana shu yaqin 2-3 yil ichida yana qo'shimcha 200 ga yaqin stansiyalar, ya'ni datchiklar o'rnatamiz respublikaning faol hududlariga. Asosiy maqsadimiz shunaqangi zich set yaratamizki, tarmoq yaratamiz, har 20-25 kilometrga bittadan stansiya qo'yib chiqamiz. Bu zilzila sodir bo'lgandan keyin bir necha soniyalar ichida 3 ta stansiya bilan qayd etiladi. Hamda shu zilzilaning asosiy zilzila sodir bo'lsa, o'sha yerdan asosan 2 ta to'lqin hosil bo'ladi. Birinchisi bo'ylama to'lqin, ikkinchisi ko'ndalang to'lqin. Odamlar bo'ylama to'lqinni sezmaydi. U faqat keladi, salgina haligi uriladi xolos. Asosiy tebratadigan bu ikkinchi to'lqin. Birinchi to'lqindan ikkinchi to'lqinning tezligi sekinroq hisoblanadi. Bizni haligi nima deydi, biz topadigan narsa birinchi to'lqindan topib turib, ikkinchi to'lqin qachon yetib borishini, ya'ni qisqa soniyalar, 10, 15, 20, 30 soniya oldin, demak, o'sha muhim obyektlarga yoki kerakli joylarga zilzila haqida ogohlantirish berish asosiy maqsad shuna qo'yganmiz. Demak, 2023 yil 1 dekabrdan etapma-etap, bosqichma-bosqich bu tizim ishga tushiriladi. Buni bir qancha dunyoni anaqalarini o'rganamiz, rivojlangan davlatlar, sababi bizdan da aktiv hududlar bor. Faol hududlar bor. Sochin Yaponiya, yoki boshqa joylarda, Chili, ularda bu tizim ishga tushirilgan. Ya'ni test rejimida tushganlar bor. Italiya, Xitoy, ularda test rejimida turibdi. Biz ham xudo xolasa 23 yildan. Endi to'g'ri xalqqa qiziq, 15-20 soniya oldin nima beradi bu? Hech qancha soniya emas, kimdir ko'p etajli binoda turadi, kimdir hovlida chiqishga ham ulgurmaymiz-ku. Yo'q, buni asosiy maqsadi siz o'sha zilzila sodir bo'lishini bilsangiz, xavfsiz hududda joylashishingiz kerak. Binolarda ham o'zini haligi zilzila vaqtida harakat qilish joylari bor, xavfsiz hududga chiqib olasiz. Agar birinchi etajda yoki hovlida tursangiz, endi ulgurasiz hovlidan chiqishga. Lekin asosan
zilzila vaqtida to'g'ri harakatlanish ham qotdimas. Agarda bu yoqda zilzila bo'lib tursa, bizda baribir haligi qochamiz, urulamiz, turtulamiz yoki bolamizni o'sha paytlarda odamlarga ko'proq shikast yetkazamiz. Vohimaga tushib qolamiz eng yomoni. Ko'zingizga hech narsa ko'rinmaydi u paytda. Faqat tebranib turibsiz, hech narsa. Mana shunda asta-sekin aholini ham o'sha zilzilaga to'g'ri harakat qilishga o'rgatib boramiz. Bu yil xudo xolasi rejalashtirganmiz, yil oxirigacha 50 ta olib kelamiz deb stansiyalar tarmog'ini yaratib boramiz. Dasturiy ta'minot hozir eng rivojlangan davlatlarda dasturiy ta'minotlar bilan o'zimizda ishlab chiqilgan dasturiy ta'minotlar bilan yoki o'zimizda yaratish milliy tizimi haqida ishlayapmiz. Asosan o'sha eng hozir dunyoda bu o'zini oqlagan, testdan o'tgan o'sha Kaliforniya universiteti tomonidan yaratilgan, geologik xizmat tomonidan yaratilgan katta xabarlar, katta ogohlantirish tizimi dasturlarini o'rganib chiqyapmiz. Janubiy Koreya bilan gaplashdik, ularda tizimni olib kirsak qanaqa bo'ladi. Bitta muhimi bizni tizimga integratsiya hamda integratsiya qilish ham eng katta masala hisoblanadi. Italiyani Presta kompaniyasidan ishlab chiqarilgan shirkatlar. Maqsad xudo xolasa dekabrdan buni ishga tushiramiz. Endi umuman Yaponiya, Xitoy olimlarining shunaqangi tahlili borki, misol uchun 10 soniya oldin xabar bersang qancha aholini jabrlanishiga yoki o'limini oldini olishing mumkin. 10 soniya oldin xabar berish bu 34% jabrlanish yoki o'limni olishi mumkin. Ya'ni o'sha zilzila vaqtida qo'rquvdan kelib chiqqan jarayonlarni oldini olishingiz mumkin. Agar 20 soniya olsangiz 40%dan o'tadi. Agar siz 30-40 soniya oldin agar xabar berish tizimini yo'lga qo'ya olsak, bu 50-60% o'tadi. Faqat bu bino inshootlar talafotini kamaytirmaymiz, lekin aholini jabrlanishini, aholi bilan bog'liq bo'lgan baxtsiz hodisalarni zilzila vaqtida asosiy maqsadimiz shu. Undan tashqari bu bosqichma-bosqich bu mukammallashtirib boramiz, bu tizimni ustida ishlab boramiz. Bu narsa ertaga shu respublikamizdagi muhim obyektlar bor. Tez yurar poyezdlar bor. Yoki o'sha sog'liqni saqlash tizimida yoki shu metropoliten tunnellar bor, ko'priklar bor. Biz rivojlanyapmiz. Biz hamma sohada, misol uchun shu temir yo'l sohasida ham, boshqa sohasida ham tez yurar. Afrosiyob 200 km tezlikgacha harakatlanadi. Agarda biz mana shularni o'z vaqtida, mana shu bu ertaga bo'ladi. Yo'q, biz rivojlantirib boramiz, o'sha infrastrukturalar bilan bu ma'lumotlarni bog'lasak, asosan tezlikni tashlaydi. 200 da sezilsa qanaqa bo'ladi-ku, yoki 100 ga yoki 50 ga tushganda qanaqa bo'ladi, yoki tunnellar xavfli bo'ladi. Eng paytda shu baland ko'priklar, tunnellar eng xavfli narsa. Chunki tebranadi ko'priklar, tunnellar tepasida bavr tog' turibdi, tebratyapti. Mana shularga agar ma'lumot vaqtida albatta bunga yetib boramiz. Bizning asosiy maqsad shunga yetib borish. Muhim ijtimoiy obyektlar bor, muhim ishlab chiqarish obyektlari bor. Zilzila paytida katta talafot keltirishi mumkin, ekologik zarar juda katta, anaqalarga ikkilamchi nimalari juda ko'p. Zilzilani ko'chki yoki ekologik favqulodda holatlar bo'lish. Maqsadimiz mana shularni Ahmon aka, biz ham ertalabdan jonli efirga bog'landik va siz bilan mana shu ma'lumotlarni xalqimizga yetkazishdan ko'zlangan asosiy maqsadimiz har qanday sharoitda har birimiz tabiiy ofatlarga tayyor bo'lishimiz kerak va yuqorida siz yaxshi fikrda aytdingizki, agar biz zilzila jarayonida to'g'ri harakatlansak, demakki jarohat olishlar ham kamayadi va keyingi dasturlarimizda ham aynan mana shu mavzularga alohida to'xtalamiz va imkon qadar bizni tomosha qiladigan muxlislarimizga kerakli ma'lumotlarni berib boramiz. Bugungi yetkazgan ma'lumotlar uchun sizga minnatdorligimizni bildiramiz va hamkorligimiz davom etadi deya umid bildiramiz. Studiya sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlar mana shulardan iborat edi. Dasturlarimizni keyin ham e'tibor bilan kuzatib boring. Aynan tabiiy ofatlar va ular sodir bo'lganda qanday qilib kamroq jarohatlanish mavzusida ham biz aynan mutaxassislarning tavsiyasini sizga yetkazib boramiz. Demak, Favqulodda vaziyatlar vazirligi Seysma Progressiv Monitoring Respublika markazidan Faxriddin Samadov hamda bizning teletasvirchimiz Nig'matjon G'ulomov bilan birga bo'ldik. Katta rahmat hamkasblarimizga jonli bog'lanish uchun o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz va albatta mutaxassis tavsiya etgan barcha maslahatlarga biz amal qilamiz. Katta rahmat. Bunday hodisalar aslo bo'lmasin.